Akalar, yana bir narsani ko'rsatishdan chiqdi. Mana lazerimizni pultchasi. Xohlagan xilda yondirasizlar mana. Bemalol xohlagan usullaringda yonadi mana. Tepa, past, polni ko'rinadi, mana o'zgaradi mana. Xohlagan usulda mana. Rang-barang yonadi mana akalar. Bunisi ham, bunisi ham yondiradi mana как положено. Har xil rangda yondiradiganlarida bulari. Mana akalar, bemalol xohlagan usullaringda yondirsalaring bo'ladi mana akalar. Ishim ideal mana akalar. Ko'raverasizlar bemalol mana pultchasidan boshqaryapman. Oddiy pultchasidan boshqaryapman. Mana bemalol uzoq masofadan ham boshqarsalaring bo'laveradi mana. Mana. Endi toza hozir ichkarida o'tiribman. Bemalol uzoqroqdan ham, ancha uzoqdan ham oladi mana akalar. Mana bemalol bosasizlar, tamom, o'zgaraveradi mana. Mana akalar, ko'raveringlar bemalol mana. Ideal, bir gap bilan aytganda ideal va shu universal чёткий lazerimiz mana. Bemalol pultidan как положено boshqaraverasizlar. Bu pultchasiga ichidan batareya ketsa kerak. Almashtirib yana haligi qilaverasizlar mana akalar. Mana pultchasi. Kichkinagina, bemalol kichkinagina, ixchamgina kissalaringga solsalaring ham ketaveradi bu pultcha. Mana. Mana aka, o'chdi. O'chdi, yondi. O'zgardi.